2019-yil 22 avgust kuni Toshkentda O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, asrash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyatining 3-chi xalqaro kongressining tantanali ochilishi bo'lib o'tdi. Tadbirda 40 mamlakatdan 300 dan ortiq olimlar, shuningdek 60 dan ortiq xorijiy va 70 dan ziyod mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Men bugungi yuksak darajadagi kongress O'zbekiston va umuman Markaziy Osiyoning madaniy merosini saqlashga ko'rsatayotgan e'tibori uchun O'zbekiston hukumatiga shaxsan muhtaram prezident Shavkat Mirziyoyevga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu o'z navbatida jahon madaniy merosini saqlab qolishga qo'shilgan hissadir. Kongressning 2 kunida O'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida turkumidan 13 ta yangi kitob albom taqdimoti, zamonaviy gumanitar fanning dolzarb muammolariga bag'ishlangan 60 dan ortiq ma'ruzalar taqdim etildi. Когда начиналось Bu ish boshlanganida uning qanchalik jiddiyligi va qamrovini hatto tasavvur ham qila olmagan edik. Bu hissiyot xuddi kengayuvchi pružinaga o'xshaydi. O'ylaymanki, bu boradagi ishlar yanada kuchli, qudratli, qiziqarli tarzda keng miqyosda davom etadi. А вот, я уверен, что это будет ещё больше, шире, мощнее и интереснее. Tadbir doirasida Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti, Temuriylar tarixi davlat muzeyi, O'zbekiston tarixi davlat muzeyi va O'zbekiston davlat amaliy san'at muzeyida turli mavzularda davra suhbatlari bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston, Fransiya, Gollandiya, Germaniya, AQSh va boshqa mamlakatlardan 30 dan ortiq olimlar ishtirok etishdi. O'zbekiston nafaqat bu mintaqada, balki butun jahon miqyosida rivojlanayotgan mamlakatlar qatoriga kirib bormoqda. Kongressda qarorgohi Parij shahrida joylashadigan O'zbekiston madaniy merosini saqlash, o'rganish va ommalashtirish Butunjahon jamiyati rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazilishi e'lon qilindi. Kongress ishtirokchilariga 400 ta kitob albom taqdim etildi. Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida haftalik ishtirokchilari qadimiy va o'rta asrlarning noyob ma'naviy merosi faqat mamlakatimizda saqlanadigan nodir qo'lyozmalar bilan tanishish imkoniga ega bo'lishdi. 3-chi xalqaro kongress doirasida poytaxtda Kushon imperiyasi va uning dunyo sivilizatsiyasi rivojlanishiga qo'shgan hissasi nomli ko'rgazmaning ochilishi bo'lib o'tdi. Boshqa qiziqarli osori atiqalar bilan bir qatorda bu yerda mashhur Dalvarzin xazinasining 52 ta oltin buyumlari namoyish etildi. Bunday nufuzli tadbirda ishtirok etishning o'zi men uchun katta sharaf. Aynan bugungi ko'rgazma shu paytga qadar amalga oshirgan tashriflarimning kulminatsiyasi bo'ldi desam adashmayman. O'zbekiston madaniy merosini asrash, o'rganish va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyatining 3-chi xalqaro kongressining ochilishi munosabati bilan 22 avgust oqshomida loyihaning bosh homiysi Ariel Group kompaniyasi tomonidan qabul marosimi tashkil etildi. Xalq artistlarining yorqin chiqishlari haftalik ishtirokchilarini befarq qoldirmadi. Kongress ishtirokchilarining O'zbekiston musulmonlari idorasiga tashrifi haftaning yana bir unutilmas voqeasi bo'ldi. Ular butun islom olamining eng katta yodgorliklaridan biri, qadimiy Usmon Qur'oni qo'lyozmasi, shuningdek dunyo olimlari tomonidan Usmon Qur'oni noyob nusxalaridan deya tan olingan katta langar Qur'onining 16 sahifasi bilan tanishdilar. 23 avgust kuni kechqurun poytaxtning Yapon bog'ida 3-chi xalqaro kongress ishtirokchilari uchun tantanali kecha tashkil qilindi. Kechaning asosiy voqeasi O'zbekiston sevgi haqida afsonalar hujjatli filmining namoyishi bo'ldi. Легенды о великом народе и вечной любви. Film O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi, Rossiya kultura va sevimli telekanallari tomonidan O'zbekiston turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi ko'magida suratga olingan. Madaniy meros haftaligi ishtirokchilari 24 avgust kuni O'zbekiston sivilizatsiyalar chorrahasida xalqaro arxeologiya va turizm forumida ishtirok etish uchun Termiz shahriga tashrif buyurishdi. Forumda O'zbekiston arxeologiyasi, so'nggi yillarda olimlar tomonidan ushbu yo'nalishda amalga oshirilgan shov-shuvli kashfiyotlar va O'zbekistonning tosh asridan to keyingi o'rta asrlargacha bo'lgan tarixiy davrlariga oid 30 dan ortiq ma'ruzalar tinglandi. Forum davomida Surxondaryo viloyatining Kampirtepa manzilgohidan topilgan qadimiy shaharcha afsonaviy Oks Iskandariyasi ekani rasman e'lon qilindi. Haftalik ishtirokchilari muhtasham farpost Oks Iskandariyasining ulkan inshootlarini o'z ko'zlari bilan ko'rish imkoniga ega bo'lishdi. Bu yerni Oks Aleksandriyasi demasligimizga sabab yo'q.
چونکی بو یر راستن خم پورت شخر بولوب حقیقتن خم الکساندر مکدونسکی تماردن قچان لردر باسه بالینگن اوش بو نایاب مسکن امالشترش و بو تاریخی یادگارلکن خمایه قلشو چون حکومتمز مخصوص دستور اشلب چقده This is not an opening just of one place, one site. Very historic, very ancient, very important. But it's really a regional opening. Bundan tashqari, haftalik mehmonlari Surxondaryoning noyob go'shalaridan biri, Fayoz tepa buddaviylar ibodatxona majmuasiga tashrif buyurdilar. Shuningdek, Termiz arxeologik muzeyi kolleksiyasining noyob yodgorliklari va eksponatlari bilan tanishdilar. Shuningdek, madaniy meros haftaligining qatnashchilari uchun O'zbekiston obidalari nima haqda sukut saqlaydi mavzusida Buxoroning me'moriy yodgorliklariga sayohat uyushtirildi. Haftalik xorijiy ishtirokchilarining yana bir guruhi Samarqandda bo'lib o'tgan asrlar qaridan kelayotgan nur xalqaro islomshunos olimlar anjumanida ishtirok etishdi. Ular Imom al-Buxoriy yodgorlik majmuasini ziyorat qilib, al-Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bilan tanishdilar. Musulmon dunyosi turli muammolarga duch kelayotgan bugungi sharoitda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga qisqa muddatda Imom Buxoriy xalqaro markazi tuzib, dinlararo hamjihat mustahkamlash islom olamining boy madaniyatini targ'ib qilishga qo'shayotgan hissasi uchun alohida minnatdorchilik bildiraman. Markazga o'rta asrlarda yaratilgan noyob qo'lyozmalarning faksimil nusxalari va O'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida loyihasining matbaa mahsulotlari taqdim etildi. Samarqandda Amir Temur bog'lariga monand tarzda qayta tiklangan bog'i Shamol bog'ida o'tkazilgan kecha haftaning yorqin va unutilmas voqeasi bo'ldi. Bu yerda Samarqand buyuk ipak yo'lining yuragi mavzusidagi festival bo'lib o'tdi. Tadbir qadimiy shahar mehmonlari va madaniy meros haftaligi ishtirokchilarini xayolan buyuk Amir Temur hukmronligi davriga olib bordi. Albatta, men bu yerda qanaqadir noan'anaviy tomoshalar bo'lishini oldindan bilgandim. Lekin ochig'i bunaqa ajoyib oqshomni tasavvur ham qilolmagan edim. O'zbekiston madaniy meros haftaligi yakunida ishtirokchilar UNESCO bosh kotibi Audrey Azoulay nutq so'zlagan konferensiyaga taklif etildilar. Mutlaqo yangi avlod o'sib kelyapti. Biz madaniy merosni ularga yetkazishimiz kerak. Bunday keng imkoniyatning borligi ajoyib. Haftalik mehmonlari ishtirokidagi Sharq taronalari festivalining tantanali ochilish marosimi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning kirish so'zi bilan ochildi. Bu yerda shaxsan prezident va mamlakat hukumati tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida eshitib xursand bo'ldim. Bu madaniy meros haftaligi safarimiz davomida biz eshitishni xohlagan va yetkazishimiz zarur bo'lgan xabar edi. Mamlakatimiz hayotida chuqur iz qoldirgan Sharq taronalari xalqaro musiqa festivalida ishtirok etgan dunyoning 60 dan ziyod yetakchi ommaviy axborot vositalari vakillari madaniy meros haftaligi doirasida o'tgan barcha tadbirlarni yoritib borishdi. Bunga jahondagi eng mashhur hamda ko'plab tillarda informatsion dasturlarni efirga uzatadigan Euronews telekanali O'zbekistonda bo'lib o'tgan bu muhtasham madaniy voqealik haqida tayyorlangan videorolik hozirgacha namoyish etishni davom ettirayotganligi yorqin misoldir. Nihoyat, haftalik so'ngida kongress qatnashchilari prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaatnoma yo'lladilar. Bu faqatgina akademiklar uchun mo'ljallangan ilmiy loyiha emas, balki talabalar, jamiyatshunoslar va O'zbekiston hukumati uchun ham foydali bo'lgan loyihadir.
Murojaatnomada O'zbekistonda shaxsan prezident tashabbusi bilan madaniy va ma'naviy merosni o'rganish, asrash hamda uni keng miqyosda ommalashtirish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilayotganligi alohida e'tirof etilib, butun jahon jamiyatining 300 dan ortiq a'zolari yangi O'zbekiston bilan bu sohada hamkorlik qilishga tayyor ekanliklarini bildirishdi. Men o'zbek madaniy merosini yuksaklarga ko'tarishda butun millatning intilishi va prezidentning ushbu masalaga qaratayotgan e'tiborini juda yuqori baholayman. O'zbekiston muhim chorrahada joylashgan. Agar mamlakat ana shunday dadil qadam bosishda davom etadigan bo'lsa, nafaqat Markaziy Osiyo, balki butun Osiyo mintaqasida yetakchi davlatga aylanishiga ishonaman. Not only in Central Asia, but in Asia itself. Xalqaro kongress faoliyati yakunlari bo'yicha butun jahon jamiyati faoliyatining keyingi 2 yilga mo'ljallangan yo'l xaritasi qabul qilindi. Jahon ekspertlari O'zbekiston Respublikasi hukumatiga va loyiha tashkilotchilariga dunyo ilmiy kuchlarini birlashtirish va olimlarning jahonga tengi yo'q xalqaro ilmiy laboratoriyasini yaratish yo'lidagi noyob imkoniyat uchun minnatdorchilik bildiradilar.